Bugün anca yakışırsan. Anca kep kapsın uzunca bugün. Demi, halok bo'lgan inson ruhiy kasalliklar shifoxonasida ishlagan, shunaqa? Xuddi shunday. Mana bu jasadni oldidan topilgan. Bunday suratni faqat kitoblarda ko'rganman. Hayotda ham to'qnash kelaman deb o'ylamagan ekanman. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Aytganingizda yaxshi bola bo'lib o'tiraman siz sog'indan. Bu suratdagi rasm va iyrogliflar juda ham kam uchraydigan va aynan bu jin bilan aloqa o'rnatish juda ham qiyin holat. Bu o'ta jiddiy ish. Men bu ish bilan duch kelaman deb hech ham xayolimga keltirmagandim. Shunda qotillikka bu bilan bog'liq deb o'ylayapsizmi? Uni karomati nimada unda? Bu o'ta tajovuzkor jin hisoblanadi. Juda qo'rqinchli. U har xil tusga kira olish qobiliyatiga ega. Eng yomoni uni chaqirtirgan yoki bo'lmasa u bilan aloqaga chiqqan insonning qiyofasiga bir xil bo'lib kirib oladi. Bu qo'rqinchli holat. Halok bo'lgan shifokor holiga qaraganda, sizinki, siz aytayotgan o'sha ins jins bilan kimdir aloqa o'rnatgan demoqchimisiz? Albatta shunday bo'lishi mumkin. Unda bu ins jins bilan aloqaga chiqqan insonni qanaqa qilib topishimiz mumkin yoki uni qanaqa qilib to'xtatishimiz mumkin? Bu insonni topish uchun e'tibor berishimiz kerak bo'lgan holatlar xuddi shu kabi rasmlarni juda ham ko'p chizadi. To'xtamasdan. Yoki bo'lmasam uni tanasida xuddi shunday rasmlardan biri tatu qilib chizilgan bo'ladi. Shundan aniqlasa bo'ladi. Menga qarang, men ekspertiza natijalaridan tanishib chiqqan edim. Ha, unda natijalarga ko'ra halok bo'lgan shifokorning bosh miyasiga qon quyilgan. Shu oqibatida halok bo'lgan deb ko'rsatilyapti. Menimcha siz aytayotgan narsalar bilan bu narsaning umuman bog'liqligi joyi yo'q. Bu yerda umuman boshqa narsa bor deb o'ylayman. Xullas, har doimgidek menga ishonmayapsizmi? Yo'q. Hozirgi holatda sizga ishonmadim. Ishonmadim buna. Men bunaqa narsalarga ishonmayman. Yaxshi. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Shahzod ishda hech kim bilan urushmaganmidi yoki pul oldi berdi qilmaganmidi? Yo'q, hech kim bilan urushmagan. Bizani xodimlar bir-biri bilan kelishib ishlashadi. Shahzod o'zining ishini yaxshi bilardi. Ishdan tashqari hech narsaga aralashmasdi ham. Yaxshi. O'sha kuni o'zini qanaqa tutgan holati har doimga deymi? Ha, har doimgidek. Lekin ketayotganda biroz xavotirli ko'ringandi menga. Siz o'zingiz buni nimadan deb o'ylaysiz? Bilasizmi,
unchalik muhim bo'lmasa kerak, lekin balkim sizlarga kulgili ham tuyulishi mumkin. Bizda bir bemor bor, Lola. U bilan doim g'ayritabiiy hodisalar yuz berib turadi. O'sha kuni ham Shahzod uni xonasidan vahimali holatda chiqib ketgan edi. Biz o'sha bemorni ko'ra olamizmi? Notebook'umga kuzatuv kameralari ulangan. Kamera orqali kuzatsanglar bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. U ancha yildan beri shu yerdami? Uni bolalar uyidan to'g'ri shu yerga olib kelishgan. U shu yerda katta bo'lgan. Uni hech kimi yo'q. Unga qanday tashxis qo'yilgan? Shizofreniya, aqldan ozish. Umuman gapirmaydi. Faqat har xil suratlar chizadi. Menga qarang. Sizda u chizgan suratlardan namunasimi, chizgan suratlarimi bormi? Ha, bir ikkitasini olib qo'yganman. Qo'yganini axlatga tashlab yubordim. Ko'rsating? Hozir. Mana bu Shahzodning yonidan chiqqan rasm. Ikkalasi bir xil. Bu suratda chizilgan jin asosan insonni o'ldirish uchun chaqirtiriladi va o'z ishini amalga oshirgan. Shahzod Lolani xafa qilganmi, kuchlatganmi unga? Endi bizda har xil bemorlar bor. Shifokorlarga ham oson tutmang. Menga qarang, ha yoki yo'q, shuni ayting. Ha. Bir marta bo'lgan. Lekin men o'shanda Shahzodga tanbeh berganman. O'shandan keyin boshqa qaytarilmagan. Sizda o'sha voqeani video yozuv bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bor, ana bor. O'shani bizga qo'yib bering. Bora? Qo'y bering. Marhamat. Ko'ring. Masanga yetdimmi? Umma tushma burasidan boshqa tushundingmi? Sen dastın tüşü bu mu yaptı ya şu konuda? Meni kara, sen ne şartla yetkemez sanki burası mı tüşü attı? Bizni Lola bilan görüştür olasız mı? Biz gaplashishimiz gerek. Hop. Yürü. Lola. Bularni nima uchun qilyapsiz? Lola, bu ishlarni qachon to'xtatasiz? Sizga gapiryapman, Lola. Zani eshityaptimi? Eshitishga eshitadi. Lekin shu kungacha gapirganini ko'rmaganman. Eshityapti. Lekin nima uchundir biz bilan gaplashgisi kelmayapti. Yana biror korxol sodir bo'lmasdan Lola bilan gaplashishimiz kerak amallab.
va oldindagi bo'lishi mumkin bo'lgan noxushlikni oldini olishimiz kerak bo'ladi. Geçimizga doğru geldi. Bemorni kasalxonadan olib chiqib keta olmaysiz. Asosiy gumondor deb hisoblayapsiz biz uni. Baribir bunga ruxsat bera olmayman. Bo'lmasam, savol-javobni shu yerda o'tkazamiz. Mayli. Yaxshi. Hayotda umuman gapirmagan odamni so'roq qilib, qana qilib ma'lumot olmoqchisiz. Bu yog'ini menga qo'yib bering. Baribir gapirmaysiz, ha? Inson qanchalik mehr e'tibordan uzoqda bo'lmasin, baribir o'sha mehrga ehtiyoj sezaveradi. Kimdir mehr berishini xohlayveradi, to'g'rimi? Ha, ich-ichida baribir insoniylik yashaydi uni. Bilasizmi? Men sizni hammadan ko'ra yaxshiroq tushunaman. Ha. Bitta men sizni tushunaman. Chunki men ham bolalar uyida katta bo'lganman. Ha. Meni ham ota-onam tashlab ketgan. Bu yerdagi bolalar meni o'z safiga qo'shmasdi. Burçak burçaklarda yurardım oynab. Bir uzun burçak burçaklarda yurardım. Alam qilardi. Ha. Sizga laqab qo'yishganmi? Menga esa ha. Ko'rimsizgina xunukkina bo'lganim uchun meni irkitcha deb chaqirishardi. Bu menga yomon alam qilardi. Xafa bo'lardim. U paytda kichkinagina nimjon bo'lganim uchun hech biriga kuchim yetmasdi. Qanida hozirgidek kuchim bo'lganida edi. O'sha turtkilagan odamlarni hammasini bitta-bittadan ta'zirini bergan bo'lardim. Hammasini bittalab ta'zirini berib, alamimni olgan bo'lardim. O'chimni olardim. Hammasidan.
Men siz bolalar uyda katta bo'lganingizni bilmagan ekanman. Men ota-onam katta qilgan. Yaxshi. Qarang, bu narsadan ish chiqmasa kerak deb o'ylayapman. O'shaning uchun men hozir shifokorning noutbukini, kompyuterini ko'rib tekshirib ko'raman. Qotillik sodir etilgan kun Lolaning o'zi qayerda bo'lgan ekan? Meni shu qiziqtiryapti. Men asosiy gumonim Lolaning o'zidan. Mayli, siz o'zingiz qiling, lekin menga ham ishonchsizlik qilmang. Men de yig'lab ana vaqt ko'rsatadi. Kelishdik. Qotillik kuni hech qayerga chiqmagan bo'lsang, qotil kim ekan? Sen çık dedim. Men sizni yaxshi tushunib turibman. Menda ham xuddi shu holat bo'lgan. Meni ham jahlim chiqqan. Meni ham xafa bo'lgan kunlarim bo'lgan, Lola. Lekin ularni hech qaysisini o'ldirish darajasigacha bormaganman. Bu narsani o'zimga o'zim yo'l qo'ymaganman. Inson ekanligimni unutmaganman, Lola. Axir siz meni eshitib tushunib turibsiz-ku. Nega javob bermaysiz? Axir men sizni o'ylaganim uchun, hayotingizni saqlab qolish uchun shunday qilyapman. Sizda men o'zimni ko'rganim uchun shunday qilyapman. Instinktlar bilan til biriktirishning oqibati o'zingizni nobud qiladi, Lola. Siz ularning hammasini o'zingizni, joningizni evaziga chaqirtirgansiz. Shu kungacha hech kim siz chali menga jon kuydirmagan. Shahzodillar mobaynida meni xo'rlab keldi. Nimaga men bunga chidashim kerak? Lola, men sizni tushunaman. Sizni hech narsada ayblamoqchi emasman. Faqat bitta narsani ayting. Keyingisi kim? Doktor.
Alo. Alo, işte mi? Alo. Ne mi? Alo, Murat. Lala benim uyumda. Çok bilen takıplı yaptı beni. Beni öldürme ahçı. Yalan buluşu mümkünmez. Nasıl ki? Akhru hazır psikologu nazara tostu da yu. Yok he. Alo. Alo. Gecimsiz. Sizi kutkarışka imkan vereyim. Kengisi kim? Kamil. Kamil? Kengisi Kamil. Maftuna. Menge karayın. Lola'nın egzagi bor ekan. Ha? Ha, egzagi bor ekan. Hozir videoni, videoda ko'rdim. Tasmonga tushib qolgan. Ha? Komil? Ha, bo'ldi, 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 tushundim. Tushundim, hop. Egzagim ham bor degin. Demek senin egzeginin var eken de. Uzunge koşup egzeginin hem hayatını barbat kıldın yakmak kız. Baskalı rasım çizişi. Baskalı rasım çizişi dedim. Kengisi siz bolasız. Geleyim.